Tiyagamiz naqsh juda ham chiroyli chiqqan, lekin termo eshigimiz bundan ham chiroyli. Yo'llarga ikkita pentadan splashnoy ramka berganmiz yorilish uchun. Oldingi nimalarda, katish formalarda yarmidan tepasi fortika bo'lgan, yorilish yaxshi tushmaydi, sababi zarkotlarning hisobiga и tepalar polni yopgan ekan, shuni hisobiga xush tushmaganligi uchun seli ochilish bo'lmasa ham dedi, yorilish uchun dedi. Ikkita ram qo'yib berdik, tagigacha buzib. Xo'p, eshiklarni termoga berdik. Eshik bo'yi 2.65, eni 1.31. Termolar yaxshi tarafi bo'sh 2.65 eshiklarda ham bez framoga splashnoy yasasa bo'laveradi. Eshiklarimiz